Assalomu alaykum do'stlar, kanalimiz obunachilar. Biz tandirchidamiz. Farovon to'yxonaning yanında bir etajli yana 170 kvadrat под ключ holatda hovli joyimiz sotib qo'yildi. Elda Rossiya bo'lgan bog'larimiz bor. 6 dona xonadonimiz tushgan. Shu yerdagini под ключ holatda birsini ko'rsatib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'rib turibsizlar, seri aqua oyna eshiklarimiz zamonaviy, fasadlarimiz ham ishlangan. İçanlarımız ham уже под ключ holatda turibdi. Bismillahirrohmanirrohim. Girganimizda yana keng dalan. Hammamiz yine oboydan chiqib baland uyimiz. Полный тёплый пол ekan berimiz. Xonalarımızda registrlar tashalgan. Bu yerda televizor ochish uchun yana dekorativ niyat ishlangan. Bu yon tarafida yana xonalar tushgan 3 xona. Biz bir yon chetdan tushirib boraveramiz. Bu girish qismi bo'ladi yana. Bu yerda eshigimiz yana ko'rib turibsizlar. Yon tarafimizda yana umonliklar qo'yilgan. Kirgandan o'ng qo'limizda pardalar nadon qistirilib turibdi. Oboylarimiz ham яркий oboylardan ishlangan yana. Yon tarafimizda bir xonasi, eshiklarimiz yana high-tech. Hammasi bir xil bo'ladi. Bu yerda bir xonasi yana. Bismillah. Registrlar tashlanib turibdi. Gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Yurtdoshlar. Yurtdoshlarimizda yana potoloklarimiz o'rtasi натяжной, lyustralari bor, balandlik ham zo'r. Oboydan chiqib turibdi. Yani oyoq telamiz laminat. Bu yerda turk yaponiyani kraniklar turibdi yana. Bu yerda bir xonasi tushgan. Potoloklarimiz bu yerda mana shunday ishlangan. Oboydan chiqib turibdi. Registrlarimiz bor. O'ng qo'limizda sanuzelimiz. Sanuzelimiz yana kafeldan chiqib turibdi. Uголок vannalar qo'yilgan. Potoloklarimiz натяжной, lyustrasi bor yana. Oyoq telamiz тёплый пол, issiqqina bemalol kelib ko'rishingizni tavsiya etamiz. Bu yerda yana kuxnyasi. Kafellarimiz urilib turibdi. Bu yerda yana suv to'shiga, kanalizatsiya to'shiga kelib turibdi. Bu yerda yana bir xonasi tushgan yana. Bu yerda yana pardalardan qo'yilgan. Potoloklarimiz shunday ishlangan berimizgina. Oboydan chiqib turibdi. Bog' tarafimiz ham bor. Bu yerda yana двухконтурный kotellarimiz ishlab turibdi qo'yni yana. Yonda bog' ham bor yana. Bog' ham нормальный, kichkina emas. Narxi общем zo'r. 2 xonali kvartirani to'g'risi toza domlarni bermaydi bunday baho. 2 xonani puli 340 million deb turibdilar yurtdoshlar. Ozgina qaytiladi ekan. Kim ham ma'qul bo'lsa ekranimizdagi berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Yurtdoshlar, Malayziya rahmat kanal подписчик yurtdoshlarimizni Alloh taolo bir chiroyli uylar bilan siylashini Allohdan so'rayman. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.